Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Hozirgi mavsumga har bitta xonadonga bittadan kerakli bo'ladigan, xo'p, motopila aralarimiz hamda benzinli, hamda электрический bo'ladi. Oldingidek 1 million, 2 million, 1,5 million narxlar bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek, bugun xudo xolasa ancha arzon va sifatli, yuqori darajada ishlab beradigan sizlarga aralarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib berib o'tamiz. Xo'p, bularimiz 3 xil modelda bo'ladi. Uraganch hamda Avalon, Brens, original, электрический hammasidan bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, xo'p, mana tishlari ham ko'rib turganingizdek original, ichida hamma запчасти o'zlarini kana ключ lari bilan chiqadi. Bemalol har bitta xonadonga olib ishlatsanglar bo'ladi. Narxlari juda arzon. Narxi 450 mingdan tortib 700 ming, 750 ming, электрический lar ham bor. 450 ming, 500 ming, 550 ming. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Oldingidek 1 million, 1,5 million yo'q. Har bitta xonadon bemalol o'zi olib ishlatsa bo'ladi. Kimga shunaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Dovon Optimga murojaat qilsanglar bo'ladi yo pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.